Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. tushimda ortimdan bir shamoldagi hilpirab turganday bir qop qora jinli mahluq quvladi la ilaha illilloh deb baqirib aytdim ixlos surasini o'qidim yelkamdan ushlab ko'rdi tutib qololmadi uyg'onsam azonni baqirib aytayotgan ekanman dedilar. uydagilar jining bormi deyishyapti shunaqangi bosinqirangan tushlarda ko'p aytayapmiz, bu ta'bir qilinmaydi endi yani, buni tashlab ketsak ham bo'lardi ko'p kelayotganligi uchun javob chiqaryapmiz bu odatiy narsa olloh ajali qur'onda jinlar haqida jin surasida aytgan aytganinsonlardan bir kishilar jinlardan bo'lgan bir kishilardan qo'rqib panoh urishardi ulardan bu o'zi ularni faqat tug'yonni ziyoda qilardi degan ya'ni undan chiqadii inson qancha jin shaytondan qo'rqsa xuddiki mana kuchuklarga o'xshaydi qancha qo'rqib qochsangiz shuncha orqangizdan quvlaydiku to'xtasangiz to'xtab qoladi jinlar ham shunaqa qancha vahimaga tushsangiz ulardan ana jinlanib qolibman mana uyimni jin bosib ketibdi tushimga kiryapti shuncha ko'p quvlaydi jinlar tabiiy mana tushizda shamolga o'xshab hilpirab kelayotgan narsa bu jin aniq jin shunaqa olovdan yaratilgan shamoldek qop qora jinli mahluq lailahiilloh ixlos surasini o'qiganingizda to'xtab qolgani tabiiy lekin bu jining bormi degani ya'ni jin jinlanib qolgansan degani emas hammani jini bor rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytganlarku hatto rasulullohniki hami deganda ha meniki faqat islomga kirdi deganlar hammani jini bor alloh ajall qur'onda aytib qo'yibdi buni qorinuhu insonni oshnasida aytadi qiyomat kunida deb keltirgan oshnasidan maqsad o'sha jini bo'ladi hammani jini yo'q odamni o'zi yo'q faqat kimnidir jini o'sha quturib ketadi ya'ni juda shu boshiga chiqib oladi erkalatgandan keyin qo'rqqandan keyin kimnidir jini bo'lsa qochadi uni ko'rgandan ham mana umar roziy aytganlaridek shayton ko'rsa qochib ketadi sendan deganlar shuning uchun bu narsalarga bunaqa bosin qilishlarga parvo qilmaslik kerak zikrlarni o'qib yotish kerak va uyg'oqligingizda o'zi taqvo qilishingiz kerak b doim ulamolarni da, bitta so'zini aytyapmiz agar uyg'oqligingizda allohga taqvo qilsangiz tushingizga kirgan hech narsadan qo'rqmang hech narsadan qo'rqmang uyg'oqlikdagi taqvoga qarab olloh insonga muomala qiladi tushda ko'rgan narsaga qarab emas ya'ni allohu alam